Sorumuz davom etadi. Samarqand davlat tibbiyot instituti hamda Rossiyaning Saratov davlat tibbiyot universiteti o'rtasida o'quv uslubiy malaka amaliyoti almashuvlari borasida hamkorlik memorandumi imzolandi. Rossiyalik mutaxassislar bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda Samarqand davlat tibbiyot instituti hamda Saratov davlat tibbiyot universiteti rektorlari O'zbekiston va Rossiya davlatlari o'rtasida o'zaro savdo, iqtisodiy, ta'lim sohalaridagi aloqalar yo'lga qo'yilayotganligi, jumladan tibbiyot yo'nalishidagi hamkorlik samaralari xususida to'xtalishdi. Ayni paytgacha mazkur ikki oliy ta'lim muassasalari o'rtasida fundamental hamda klinik fanlar bo'yicha tashkil etilayotgan onlayn darslar, Zoom platformasi orqali o'tkazilayotgan konferensiyalarni yanada kuchaytirish yuzasidan takliflar o'rtaga tashlandi. Uchrashuvda rossiyalik mehmonlarga malakali kadrlar tayyorlash, o'quv uslubiy qo'llanmalar yaratish, yangi pedagogik texnologiyalar asosida darslarni olib borish, ilmiy metodika bilan shug'ullanish borasida Samarqand davlat tibbiyot institutida amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumotlar berildi. Shuningdek, institutdagi o'quv xonalari, klinik davolanish markazlari faoliyati, ilg'or tajribalarni ommalashtirish borasida jahon tibbiyotida qo'llanilayotgan tajribalarni amaliyotga joriy etish borasidagi ishlar ham tanishtirildi. Biz 2021-2022 o'quv yilidan boshlab farmatsiya yo'nalishi bo'yicha yangi qo'shma dastur ochishni rejaga kiritib qo'yganmiz. Bugun mana shu qo'shma dastur ochish bo'yicha distansion ta'lim bo'yicha ilmiy va innovatsion ishlanmalarni bevosita bugungi kunimizga tatbiq etish bo'yicha va uni mantiqiy davomi sifatida keyingi ilmiy izlanmalarni ishlab chiqarishda startup loyihalar, turli xil ilmiy grantlarni joriy qilinishida o'zini o'rniga ega bo'ladi deb o'ylayman. Uchrashuv yakunida Samarqand davlat tibbiyot instituti hamda Saratov davlat tibbiyot universiteti o'rtasida hamkorlikni rivojlantirish, sohani yangi bosqichga olib chiqishga qaratilgan memorandum imzolandi.